Chazorri kamchiliklari va narxlari bilan tanishamiz. Kamchiligini topishga juda ham qiynaldim, lekin har bitta mashinada bo'ladi. Biz topgan kamchilik siz uchun haqiqatdan muhimmi yoki yo'qligini izohlarda yozib keting. Biz bo'lsa bir boshdan boshladik. Bu mashina faqat shahar uchun mo'ljallangan. Hozir bir boshdan tushuntiraman. Salon menga torlik qildi. Shaharda bilinmasligi mumkin, lekin uzoq yo'lda juda ham toliqtiradi. Lyuk ochiq holatida havo qaytargich, ya'ni шторка ni yo'qligi havoni shovqin bilan kirishiga va bu haydovchiga noqulayliklar tug'diradi. Shahar tashqarisida, ya'ni trassada 100 kilometrga o'zimiz test qilganda 4,8 litr benzin sarf qildi. Yomon natija emas, lekin ishlab chiqaruvchi bunga 3,8 litr bergan. Buni sababi oddiy: mashina trassada harakatlanganda rekuperatsiya ishlamaydi, ya'ni o'zini o'zi quvvatlamaydi. Man his qilgan asosiy kamchiliklar faqat shu edi. Siz qanaqa fikrdasiz? Endi esa eng asosiysi, narxiga keladigan bo'lsak, avtomobilni to'rtta pozitsiyada xarid qilsangiz bo'ladi. Bugungi kun hisobida ko'radigan bo'lsak, 21 mingdan 24 ming AQSh dollari hisobida chamasi. Mani fikrim, uchinchi pozitsiya eng optimali, chunki batareya quvvati ham 120 kilometrga yetadi. So'nggi pozitsiya bilan opsiyalari unaqa katta o'zgarish sezmadim. Nima keragi bor 1000 dollar ortig'i bilan to'lashi, to'g'rimi? Bu mashina shaharda ishlarini qilib yuradigan akalarimiz uchun yoki taksidagi akalarimiz uchun ideal tanlov deb hisobladim. Agar siz ham shunaqa test drive qilishni xohlasangiz, QR kod orqali havolaga o'tsanglar bo'ladi. Bu videoni pulni yig'ib, nima mashina olsam ekan deb o'ylab yurgan do'stingizga jo'natib qo'ying.